Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida mamlakatimizda ta'lim-tarbiya tizimini takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirish masalalari muhokamasi bo'yicha video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan soha vakillariga yo'llagan tabrik nutqida ta'kidlaganidek, taraqqiyotning tamal toshi ham, mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham ilm-fan, ta'lim va tarbiyadir. Shuning uchun ham O'zbekistonda ta'lim tizimini kompleks rivojlantirish, malakali kadrlar tayyorlash maqsadlariga katta kuch va mablag'lar yo'naltirilmoqda. Maktabgacha ta'lim, maktab va oliy ta'lim tizimlari, ilmiy tadqiqot muassasalari faoliyatida sifat o'zgarishlari ro'y bermoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu muloqotda ham o'qituvchi va murabbiylarga yuksak hurmat ko'rsatib, xalq ta'limini rivojlantirishning dolzarb jihatlariga alohida to'xtalib o'tdi. Ta'lim tarbiya nuqtai nazardan 1 oktyabr o'qituvchi ma'lumlar kuniga bag'ishlangan katta tantanali majlisimizda hamma narsani rejali qilib aytilgan edi. Endi hamma aytilgan masalalarni qanday qilib bajaramiz, nimalarga biz e'tibor beramiz, qanday muammolarni yechish yo'llarini topamiz degan savolga hammamiz javobni topib hal qilishimiz kerak. Eng katta masala Xalq ta'lim vazirligidagi vaziyat. Juda katta yaxshi tizimimiz bordi bir paytlari. Ta'lim, tarbiya, ilm. Lekin ming afsus, O'zbekistondagi 50 yillik tizim sekin-sekin yo'q bo'lib ketdi desak to'g'ri bo'ladi. Agar biz maktabgacha ta'lim, maktab ta'limini joy-joyiga qo'ymas ekan biz aytgan rejalarga erishmaymiz. Bu hamma harakatlarimizni birinchi qadamlari. Xalq ta'lim vazirligida tubdan o'zgarish bo'ladi. Ham moddiy ham ma'naviy. Eng katta masalamiz ma'lumni obro'yini, ilmiy xodimni obro'yini, ziyolilarni obro'yini, ilmiy tadqiqot institutlarini masalalarini birinchi darajaga chiqarmas ekan biz qo'ygan vazifalarga erishmaymiz. O'zbekistonda adolat nuqtai nazardan, iqtisodiyot nuqtai nazardan, ma'naviyat nuqtai nazardan, ma'rifat nuqtai nazardan ishongan kuchim muallimlar, ziyolilar kelajakda bugunga qo'ygan rejalarni qanday qilib bajaramiz degan savolga hammamiz agar javob topolsak, bugungi yig'ilishimizni eng katta muddaosi va eng katta pirovard maqsadiga erishamiz. Hamma islohotlarimiz tagida maktab, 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 yana bir marta maktab. Bu o'ta muhim vazifani umummilliy harakatga aylantirish uchun hamma chora-tadbirlarimiz shunga qaratilgan. Tarixdan ma'lumki, xalqimiz ulug' ajdodlarimiz hamisha ustozlarini e'zozlab ularni hurmat izzatini joyiga qo'yib kelganlar. Hazrat Alisher Navoiy inson bolasiga loqal bitta harf o'rgatgan ustozning haqini 100 ming xazina bilan ham ato etib bo'lmaydi deganlar. Biz ustozni otaday ulug' deb bilgan, doimo boshiga ko'targan, ardoqlagan mana shunday ma'rifatparvar xalqning vakillarimiz. Shaxsan men o'qituvchi, muallim deganda o'zim uchun eng aziz va hurmatli bo'lgan ziyoli va zamonaviy samimiy va mehribon insonlarni tasavvur qilaman. Chunki hammamizga ham shu muallim saboq va ta'lim bergan mehribon ota-onalarimiz qatorida bizni hammamizni tarbiyalagan. Farzandlarimiz va nevaralarimizning ham bilimli, tarbiyali, madaniyatli va ma'rifatli inson xalqiga va vataniga sadoqatli farzand bo'lishlarida ham shu muallimlarning xizmatlari beqiyos desak, bu ham adolatdan bo'lar edi. Biz 3-chi renessans poydevorini yaratishimiz kerak. Belimizni mahkam bog'lab shuni qilamiz. Albatta, bu ko'p yillarga qaratilgan bizni strategiyamiz. Ana shu strategiyaga bugun biz fundament qo'layapmiz. Agar shu masallarni yaxshilab mukammal yaratsak, 10-15 yildan keyin bular o'zini bildiradi hamma sohada. Men bunga ishonaman. Obod va farovon demokratik mamlakatni barpo etishda bizning eng yaqin ko'makchilarimiz bu ustoz va murabbiylar, muallim va domlalar, ilmiy va ijodkor ziyolilardir. Yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan shior endi bizning hayotiy e'tiqodimizga aylanish kerak. Mashhur donishmand Yusuf Xos Hojib aytganlaridek, o'quv qayda bo'lsa ulug'lik bo'lar, bilim qayda bo'lsa buyuklik bo'lar. Buni hech kim inkor qila olmaydi. Shu borada muhim bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Agar kimda kim maktab bu faqat Xalq ta'lim vazirining ishi deb o'ylasa, adashadi. Bu mutlaqo noto'g'ri fikr. Umummilliy harakat bo'lish kerak.
Nimaga viloyat, shahar, rayon, ayniqsa shahar hokimlari nimaga 50% ishini shu ta'lim tarbiya bilan shug'ullanmaydi? Nimaga xalq ta'lim bilan shug'ullanmaydi? Hokimlar fermerning nomini biladi, o'qituvchining nomini, maktab direktor nomini bilmaydi. Maktab bu avvalo davlatning, butun jamiyatimizning ishidir. Ishi bo'lganda ham eng asosiy, eng muhim ishidir. Kimdir o'qituvchi zotiga qandaydir past nazar bilan hurmatsizlik ko'rsatib qaraganday bo'lsa, unday kishilarni davlat ham, jamiyat ham hurmat qilmaydi. Bu yil zamin yaratyapmiz. Kelgusi yildan boshlab maktab, oliygoh boshqa tarzda ishlaydi. Mana shundan keyin iliman bo'ladi, Ulug'beklar ham paydo bo'ladi, Beruniylar ham paydo bo'ladi, Ibn Sinolar ham paydo bo'ladi. Magatsangiz koronavirus pandemiyasi bizni ko'zimizni bilasizlar, moshdak ochdi deydi, jaydaricha tilda aytganda. Hamma kamchiliklarimizni hammamiz ko'rib turibmiz. Bu deputatlardan, senatorlardan mani iltimosim. O'zlaringni saylagan okruglaringda maktablarni nazorat qilib bersalaring, tarixda nomlaring qoladi. Kelgusi sozuvga ham deputat bo'lishlaringa zamin yaratasizlar. Maktabni to'g'rilab olaylik hammamiz bir nazorat qilib. Xalq ovozi bilan, sizlarning obro'ylaring bilan, sizlarning talabchanliklaring bilan boshqa yo'limiz yo'q. Maktab bor joyda nur bo'ladi, madaniyat nuri, ma'rifat nuri bo'ladi. Atrofi nurli bo'lish kerak. Maktab bor joyda adashganlar bo'lish kerak emas, jinoyat bo'lish kerak emas. Mana qanday hozir vazifa qo'yyapmiz. Bundan buyon maktabga, muallimga, ma'naviyat va madaniyatga yaxshi e'tibor bergan hokim va sektor rahbarlari davlatning katta-katta orden va medallariga sazovor bo'ladilar. O'zbekistonda muhit o'zgaradi. Maktabni domlosi bilish kerak, davlatni e'tibori o'zgardi degandi. Ana shunda o'z ustida ishlaydi u. Millatimiz, vatanimiz uchun shuni amalga oshirsak natija bo'ladi. Umuman olganda bugun masalalarni hayotga tatbiq etish o'ta murakkab vazifa bo'lib, maktab direktoridan boshlab bosh vazirgacha barcha bug'unlardagi rahbarlardan yuksak mas'uliyat va yuqori darajadagi javobgarlik talab etiladi. Bu ishlab chiqarish ko'rsatkich emas. Bahordan uni ekib, kuzda hosilni olish emas. Bu juda murakkab, juda og'ir, juda qiyin, igna bilan quduq kazlagandek ish qilsak natija bo'ladi. Raqobat bardosh millat, rivojlangan davlat bo'la olmaymiz maktabni o'zgartirmasak. Bu hayot muammomatimizni hal qilayotgan masalalar. Biz barchamiz bir mush bo'lib xalqimizning ushbu ulug'vor ishlarga safarbar qila olsak, albatta maqsadimizga erishamiz. Ma'lumki, mamlakatimiz ta'lim tarbiya tizimini yanada takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirish maqsadida prezident farmoni loyihasi ishlab chiqildi. Mazkur hujjat regulation.gov.uz portaliga qo'yilib, barcha hududlarda, mahalliy kengashlarda va maktab jamoalarida ota-onalar ishtirokida keng muhokama qilindi. Farmon loyihasida ta'limdagi hozirgi muammolarni hal qiladigan, yaqin 5 yilda natijasini ko'rsatadigan va keyingi taraqqiyot darajasini belgilab beradigan maqsadlar qamrab olingan. Jumladan, jamiyatda muallimning obro'-e'tibori va maqomini ko'tarish, o'quv dasturlari va metodikasini to'liq qayta ko'rib chiqish, maktabni ta'limning keyingi bosqichlari bilan uzviy bog'lash, o'qituvchilarni ortiqcha qog'ozbozlikdan xalos etib, o'z ustida ko'proq ishlashi uchun sharoit yaratish va uni rag'batlantirish, maktab infratuzilmasi va undagi ma'naviy muhitni yaxshilash kabi masalalarning yechimlari aniq belgilab berilmoqda. Eng asosiysi, joylardagi rahbarlarning, shuningdek, mahalliy kengashlarning ushbu muhim masalaga yondashuvi va e'tiborini tubdan o'zgartirish, ularning mas'uliyati, javobgarligi va hisobdorligi mexanizmlari kiritilmoqda. Yig'ilishda ta'lim sohasidagi muammolar, ularni hal etib, ta'lim sifatini oshirishga oid vazifalar muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari avvalo maktablarda o'quv yuklamasi va darslar sonini qayta ko'rib chiqish, o'qituvchilarni faqat yodlashga emas, balki fikrlashga chorlaydigan metodika yaratish zarurligini ta'kidladi. Bu borada Finlandiya tajribasi misol qilib keltirildi. Ushbu mamlakat umumiy savodxonlik, tabiiy fanlar va matematika bo'yicha dunyoda eng ilg'orlardan biri. Dunyoda pandemiya bo'lishiga qaramasdan, umuman pandemiyaga bog'liq dunyoda global iqtisodiy inqiroz bo'lishiga qaramasdan davlatimiz rahbari maktab ta'limiga alohida shuncha vaqt ham ajratib, ham resurs ajratish bo'yicha harakat qilyaptilar. Uchinchi renessansni poydevorini qo'yamiz degan vazifa qo'yildi. Bu juda katta maqsadni oldiga belgilab beryaptilar. Yangi O'zbekistonni ostonasi maktabdan boshlanadi g'oyasi ostida umummilliy harakatga aylantirish vazifasini qo'ydi. Bu jamiyatda o'qituvchini obro'sini oshirish. Juda katta vazifa qo'ydilar, aynan bundan buyog'iga xalq ta'limi tizimi xodimlari faqat ta'lim sifatiga qarasin. Ta'lim sifati deganda o'zi nima bilan o'lchanadi? Metodikamiz qanaqa?
Şunun için bana dünyada en yakış metodikalardan biri şu Finlandiya'nın metodikası. Şu boyunca alakta işçi grup kılıyordu, barıp Finlandiya'nın metodikasını doluk organik kılıyordu, yani vazife koydu. Albatta bu metodikanın organik bunu neticesi de uzunluğun milli talim dasturuga yenge hazırlayıp çıkartırken milli talim dasturuga tekişli uzgartışlı kırtıladı. Asasi itibar melekesini aşırır. Şu meleke aşırış meselesi de Respublika'da mesela Toshkent davlat pedagogik universitetinin en asosiy bazaviy universitet bo'lib, hamma pedagogik universitetlarni ish faoliyatini shu yo'nalishda koordinatsiya qilishni muvofiqlashtirishni qo'ygan bo'lsa-da, undan tashqari har bir katta universitetlarga vazifa qo'yildiki, fizika o'qituvchilari, kimyo o'qituvchilari, biologiya o'qituvchilarini malakasini oshirish bo'yicha kurslar tashkil qilish bo'yicha vazifa qo'ydi. Bugun yana bir shunga juda bir yaxshi sovg'a bo'ldi. To'g'risi bizning xodimlarga bu hayotda bo'lmagan edi. Tumanlardagi ta'lim bo'yicha hokim maslahatchisi, metodisti, hamma maktabi direktori va o'sha maktablardagi eng ilg'or ikkita o'qituvchisi bir yilda bir marta ikki hafta davomida eng yaxshi sihatgohlarda dam olib kelsin. Profsoyuz hisobida, ya'ni bepul. Bu hayotda bo'lmagan. Undan kelgan o'qituvchilarimiz albatta o'zini ishiga bo'lgan mehri ham, o'zini ishiga bo'lgan sadoqati ham umuman boshqacha o'zgaradi. Eng asosiy muhim masala ekanini qabul qilinglar degan bir necha bor ta'kidladilarki, ham o'zgarish kerak. Shundagina albatta ta'lim tizimi o'zgaradi. Men shu yerdan bir katta bir o'zimga vazifalarni belgilab oldimki, mana shu jarayonda maktab ta'limini oliy ta'lim bilan uyg'unlashtirish. Toshkent davlat texnika universitetiga prezidentimiz Shahantovur tumanidagi ta'lim muassasalari maktablarini fizika, matematika, kimyo o'qituvchilarini malakasini oshirish vazifalarini mana belgilab berdilar. Mana shularning ijrosi bo'yicha universitetimiz mas'ulligini olib, o'ylaymanki, mana shu tumanda kelajakda ana shu yoshlarni bilimini oshirish, yoshlarni oliy ta'limga qamrovini oshirish masalasida o'zini hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Prezidentimiz yangi O'zbekistonni ostonasi maktabdan boshlanishligini yana bir bor qayd etib, bolalar bugun kim o'qityapti? Maktablarimiz ahvoli qanaqa? Maktablarda bolalarimizga tarbiya berayotgan o'qituvchilarimizning o'zi bugun bilimi, saviyasi, malakasi qanday? Buni malakasini oshirishga kim javob beradi? Kim bajarishi kerak buni? Universitetlar biz talabalarni tayyorlayapmiz. Olimlarni tayyorlayapmiz. Lekin maktabni ichiga kirib bordikmi? Bu masalani alohida urg'u berib qayd etib o'tdilar. Shu jumladan milliy universitetni adresiga ham alohida tanbeh berib o'tdilar. Men bundan shuni xulosa qildim. Haqiqatan ham biz universitetda o'tirib, kirib kelgan talabalarni abituriyentlarimizni sinovlardan keyin aytamiz. Bilimi past. Talabga javob bermaydi deb nolaymizda bugun maktabga kirib bordikmi o'zimiz yo'qmi? O'sha maktabda shu bolalarga bilim berayotgan o'qituvchilarni malakasini oshirishga nima hissa qo'shdik? Bugun har birimiz maktabga kirib borishimiz kerak. Men shundan birinchi xulosam bo'ldi. Mana bugun qayd etilgan Olmazotdagi eng qoloq maktabdim. O'zim otaligimdan. Milliy universitet otaligi qoladi. Har bir maktabga kirish bu yerdagi professor o'qituvchilarimiz bilan birgalikda borib, malakasini oshirish birinchi vazifa. Shu tizimli ishlaymiz. Ilmiy metodik markazga aylantirishni alohida maqsad qildik. Va tizimli maktablar bilan ishlash bilan bir qatorda endi mana shu qoloq maktabdan ikkitasini olib biz o'zimiz nima qilib bera olmaymizmi? 119-inchi maktab otaligiga olib, mana shuni qoloq maktabdan eng namunaviy maktabga olib chiqish bo'yicha alohida vazifa qilib o'zimga belgilab oldim. Maktabda o'qitish metodikasi o'zgarmasa, ta'lim sifati ham, mazmuni ham, muhit ham o'zgarmaydi, dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Dunyodagi zamonaviy o'quv dasturlari, o'qitish metodikalarini o'rganib, yurtimiz umumta'lim maktablarida joriy qilish muhimligi ta'kidlandi. Xalq ta'limi vazirligiga ushbu tajriba asosida milliy o'quv dasturini ishlab chiqib, 2021-2022 o'quv yilidan boshlab ta'lim jarayoniga sinov tariqasida tatbiq etish vazifasi qo'yildi. Yangi metodikani samarali yo'lga qo'yish uchun barcha maktab o'qituvchilari video aloqa orqali xorijiy mutaxassislar ishtirokida o'qitiladi. Eng muhimi, bu jarayonlarga pedagogika yo'nalishidagi universitet va institutlar ham jalb qilinib, pedagoglar kadrlar tayyorlash metodikasi ham yangilanadi. Shuningdek, matematika, fizika, kimyo, biologiya va informatika fanlari bo'yicha chet ellardagi ilg'or darsliklar chuqur o'rganib chiqiladi.
maktablarni ta'mirlash, obodonlashtirish, isitish kabi xo'jalik masalalariga hokimlar shaxsan mas'ul ekani eslatib o'tildi. Shuningdek, oliy o'quv yurtiga kira olmagan bitiruvchilarni muayyan kasb-hunar yoki tadbirkorlikka jalb etish muhim. Shu bois kelgusi yildan boshlab 7-sinfdan o'g'il-qizlarning kasbga qiziqishlarini aniqlash va bosqichma-bosqich kasbga yo'naltirish amaliyoti joriy qilinishi belgilandi. Bunda hududdagi sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish korxonalari maktablarga biriktiriladi. Xalq deputatlari shahar tuman kengashlariga maktab direktorlarini vazifasidan olish yoki yangi vazifasiga qo'yish bo'yicha ularni 3 yillik dasturini ko'rib chiqish vakolati berilmoqda. Bu nima beradi degan savolga mahalliy kengashlar o'sha joylardagi haqiqiy holatni o'rganib, ota-onalar murojaati, mahalladagi muhit, maktabning ta'lim berish jarayonlarini chuqur o'rganib, mana shu maktab direktorini kelgusi faoliyatiga baho beradi. Farmon loyihasida o'rtacha shu qatnov ko'rsatkichlari nisbatan past bo'lgan maktablarni 5 yilga xususiy sektorga ishonchli boshqaruvga berish masalasi qo'yilgan. Bu albatta mana shu ishonchli boshqaruvga berilgandan keyin xususiy sektor ta'lim tashkilotlarimiz tomonidan maktabni yanada sifatini oshirish va shu davomatni yuqori qilib undan yangi olimpiadalarda va boshqa ko'rik tanlovlarda o'quvchilarni qatnashishi va yuqori o'rinlarni egallashiga xizmat qiladi. Maktabni bitirgan o'quvchilarimizning taqdiri birinchi navbatga qo'yilmoqda. Uning nechtasi oliy o'quv yurtlariga kirdi, nechtasi maxsus kasb-hunar ta'limga yo'naltirildi va nechtasi ish bilan band qilindi degan savol bizni hokimlar, sektor rahbarlarining oldida turgan asosiy vazifa bo'lib turibdi. Mana shundan kelib chiqib, har bir hokim, sektor rahbari o'zi bittadan maktabni otalik qolib, qolaversa hududda joylashgan sanoat korxonalari, hunarmandlar, fermerlarga bog'lagan holatda ularning bandligini ta'minlash bo'yicha ham vazifalar belgilab berildi. Albatta, bu vazifalarni amalga oshirish uchun alohida yo'l xaritasi va qarori qabul qilinib, mana shu farmondan kelib chiqadigan vazifalar so'zsiz bajarilishi ta'minlanadi. Mana bugungi selektor nimani beradi bizga, tumanlarimizda, shaharimizda nimani beradi? Bu ta'lim sifatini oshirish. Ertaga bu yoshlarimizni to'g'ri yo'lni topishga yo'nalishini beradi. Bu yana bitta masalasi, bizga yoshlar daftari. Yoshlar daftari mana shu ta'limdan boshlashimiz kerak. Yoshlar daftarini. Yoshlar daftari bu mana maktabni bitirib o'zini o'qishga kira olmagandan keyin o'zini yo'nalishida ish topa olmagandan keyin yoshlar daftariga, temir daftariga tushadi. Bizga hozir shu bir-biriga bog'liqlik bor-da, bizga tadbirkorlarni ham qo'shamiz. Tadbirkorlar, deputatlar bilan birga maktabga bizga kirib, ichiga ta'limni chuqur o'rgansak, biz o'zimiz birinchidan kirib o'qishimiz kerak. O'shanda biz yoshlar tilini tushunamiz. Yoshlar bilan tadbirkorlarni bir-biriga bog'laymiz. Farmonda oldinga surilayotgan masalalarni ijrosini joylarda tashkil qilish uchun o'zimizda xalq deputatlari shahar kengashiga ham ikkita masalani ilgari surdik. Shahar maktablarini moddiy bazasini qo'llab-quvvatlash uchun shahar maktab fondini tashkil qilish. Ikkinchi yo'nalishda maktablarni reytingini baholab namunali maktab nominatsiyasini joriy etish. Har chorakda ilg'or o'quvchilarni taqdirlash hamda shu stipendiyani har chorakda 20 ta yuqori sinf o'quvchilariga taqdim etishini o'zimizga maqsad qildik. Hozir ham prezidentimiz aytganlaridek mahalliy byudjetdan qilish imkoniyatlarimiz bor. Har bir maktab reytingini hamda shu asosda ta'lim sifati bo'yicha tuman, shahar va viloyatlar reytingini ishlab chiqish zarurligi aytildi. Reyting natijalariga qarab, maktab direktorlari va o'rinbosarlari, o'qituvchilar, hokimlar va ularning ta'lim bo'yicha maslahatchilari faoliyatiga baho beriladi. Reytingda birinchi beshlikka kirgan maktab direktorlariga mahalliy byudjetdan ustama to'lanadi. Xususan, maktab direktorlari va ularning o'rinbosarlariga mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 3 baravaridan 12 baravarigacha rag'batlantiruvchi to'lovlar beriladi. Muloqotda pedagog kadrlar malakasini oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Bugungi kunda pedagoglar har 5 yilda, rahbar kadrlar esa har 3 yilda malaka oshirmoqda. Lekin bu to'la qamrov uchun yetarli emas. Joriy yilda Sirdaryo viloyatida 11 ming nafar maktab o'qituvchilarining barchasi sinov tariqasida masofaviy malaka oshirish kurslari bilan qamrab olinmoqda.
Kelgusi yili Buxoro, Samarqand, Farg'ona viloyatlari va Toshkent shahrida malaka oshirish bo'yicha masofadan o'qitish tashkil etiladi. Toshkent davlat pedagogika universiteti pedagog kadrlar malakasini oshirishda respublikada yetakchi oliygoh etib belgilanadi. Avloniy nomidagi malaka oshirish instituti esa ta'lim muammolarini chuqur o'rganadigan ilmiy tadqiqot dargohi bo'ladi. O'qituvchilar toifasini belgilash tartibini ham tubdan qayta ko'rib chiqish lozimligi ta'kidlandi. Bugungi kunda xalq ta'limi tizimida mehnat qilayotgan 490 mingdan ziyod pedagoglarning 4% oliy, 15% birinchi toifaga ega. 4 bosqichdan iborat amaldagi attestatsiya tizimida qog'ozbozlik hanuzgacha saqlanib qolgan. Shu bois mutasaddilarga toifa berish tartibini soddalashtirish, pedagoglar bilimini yil davomida baholash imkonini beruvchi 2 bosqichli tizimga o'tish bo'yicha ko'rsatma berildi. Yana bir muammo, ta'lim sifati pastligi, moddiy texnika bazasi yetarli bo'lmagani sababli ayrim maktablar to'liq quvvatda ishlamayapti. Masalan, Toshkent shahridagi 32 ta maktabda o'quvchilarni qamrab olish darajasi past. Mamlakatimizda xususiy ta'lim muassasalariga keng sharoit yaratilayotgani bois, kelgusi yildan eksperiment tariqasida kam quvvatda ishlayotgan maktablarni tanlov asosida salohiyatli talabgorlarga ishonchli boshqaruvga berish taklifi bildirildi. Maktablarda zamonaviy boshqaruvni joriy qilish masalalarga ham to'xtalib o'tildi. Endi maktab direktorlarini lavozimga tayinlash bevosita mahalliy kengashlar bilan kelishilgan holda tanlov asosida amalga oshiriladi. Har bir nomzod maktabning ko'rsatkichlarini kelgusi 3 yilda yuqori darajaga olib chiqish bo'yicha o'z dasturi bilan tanlovda ishtirok etadi va har yili kengashlar oldiga hisobot beradi. Bundan asosiy maqsad maktablarning samarali faoliyatini tashkil etish, direktorlar ishiga noqonuniy aralashuvlar va kadrlar qo'nimsizligiga barham berishdir. Maktablar bilim bilan birga tarbiya, ma'naviyat maskani hamdir. Davlatimiz rahbari bu ishlarga hududlarda yashab, ijod qilayotgan shoir va yozuvchilarni keng jalb qilish, maktablarning direktor jamg'armasidan va mahalliy byudjet mablag'laridan ularga oylik maosh to'lash lozimligini ta'kidladi. Oliy ta'lim sohasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish va qamrovni oshirish, har bir hududda kamida bittadan nodavlat oliy ta'lim bilim yurti tashkil qilish muhimligi qayd etildi. Bugungi yig'ilishda prezidentimiz tomonidan bizning oldimizga kadrlarni attestatsiyasi bo'yicha alohida vazifalar berilgan, ya'ni axborot texnologiya yordamida biz o'sha jarayonlarni soddalashtirishimiz kerak. Birinchi o'rinda bu hujjatlarni bevosita bizlarni portalimizga har bir o'qituvchi o'zining hujjatini bizlarga taqdim qiladi. Shu asosda biz tegishli jarayonlarni 2 bosqichli jarayonlarni o'tkazamiz. Ikkinchi masala bu albatta soddalashtirilgan o'tkazadigan test jarayonlari. PISA, PIRLS, Teams tadqiqotlarga mana 21 yildan boshlab biz shu tadqiqotlarda ishtirok etamiz. Albatta bu yerda birinchi e'tibor nimaga qaratilgan? Bevosita yana o'sha o'qituvchilarni darsni o'tish uslublariga qanaqa metodika asosida darslar o'tilyapti. Prezidentimiz bugungi kunda eng asosiy e'tiborimizni bevosita metodologiyaga, o'sha o'qituvchi qanday qilib yoshlarga yetkazyapti o'zini bilimini. Mana shu masalaga juda ham alohida urg'u berilgan, chunki bugungi kunda agar bugungi kunda o'qituvchilar darsni o'sha tayyorgarlik ko'rib mazmunan boyitmasdan amaliy ko'nikmani shakllantirayotgan bir misollar bilan bularni yetkazmasa agar albatta sifatga erishib bo'lmaydi. Bu vazifalarni amalga oshirish uchun milliy o'quv dasturi yaratiladi. Albatta bu Xalq ta'limi vazirligi bizlarni oldimizga va barcha vazirlik idoralarini oldiga vazifalar qo'yilgan. Biz o'sha dasturni ishlab chiqqanimizdan keyin xalqaro ekspertlarni jalb qilgan holda buni sinovdan o'tkazamiz. Prezidentimiz aytdilar, yangi O'zbekiston bu maktab ostonasidan boshlanadi. Albatta bu mamlakatimizda o'sha ta'limga e'tibor berilayotgan juda eng katta buyuk qadamlardan biridir. Maktabga e'tibor bermas ekanmiz, maktabni muallimlarni, o'qituvchilarni e'zozlamas ekanmiz, biz oldimizga qo'ygan vazifalarga erishmiz juda murakkab bo'ladi. Shu munosabat bilan mana shu tizimga e'tibor yanada kuchaytirish, o'qituvchilarning maqomini oshirish va bu borada xalqaro tajribalarni e'tiborga olgan holda ta'lim sifatini juda yuqori darajada, raqobatbardosh kadr tayyorlaydigan darajada kuchaytirish bo'yicha qator topshiriqlarni berdilar. Shu jumladan mana shu jarayonda bilimlarni, yoshlarning bilimlarini baholash bo'yicha biz ham o'z navbatda mana shu xalqaro talablar asosida mantiqiy fikrlashga yo'naltirilgan test materiallarini tayyorlash va bolalarni bilimini baholashda juda yuqori samarali tizimlarni joriy etish bo'yicha qator bir takliflarni ishlab chiqib joriy etish bo'yicha ishlarni amalga oshiramiz. Davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan bugungi selektor yig'ilishi
mavzusu bu hayot mamot masalasi. Yani to'g'risini aytish kerak. Uzoq davrlar ta'limni tanazzuli sir emas. Buning sabablari bor edi, obyektiv, subyektiv sabab. Masalan, birgina sababini aytsak, bu majburiy mehnat. Mana shu bugun selektor yig'ilishi bo'lgan kuni, mana shu kunlar ham biz paxtada bo'lardik. Yoki eng bir ayanchli holat 1-oktyabr o'qituvchilar va murabbiylar kuni paxta dalalarida nishonlanar edi. Bunda bir mantiq yo'q. Lekin mana oxirgi 3 yilda majburiy mehnat butkul barham berilgani ta'limda o'zini bo'yini ko'rsatyapti. Bu farmongacha olib borilgan ta'lim islohotlari, ta'lim tizimlaridagi islohotlar o'zini natijasini berib qandaydir shu farmonga tayyor bo'ldi. Jamiyat, davlat, ta'lim tizimlar tayyor bo'ldi. Yangi O'zbekiston maktabning ostonasidan boshlanadi. Endi oliy ta'lim, maktabgacha ta'lim bilan xalq ta'limi tizimi bilan integratsiyada ishlaydi. Asosan pedagogik universitetlar. Ya'ni bilasizmi, maktabdagi muammo bu oqibat. Oliy ta'limdagi muammolarning oqibati, chunki bizda o'qib ketgan-ku o'sha maktab o'qituvchilari oliy ma'lumotliku aksariyat. Demak, yerda ish yaxshi bo'lmayaptimi? Biz muammoni o'zimizdan izlashimiz kerak va integratsiya qilib, bilasizmi, bugun yana shunday masalalar ko'tarildi. Ta'lim tizimlari, bu maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, oliy ta'lim, darslik bo'ladimi? O'quv qo'llanma bo'ladimi? Qandaydir standartlar bo'ladimi? O'zlaricha tizimi doirasida qabul qiladi. Endi shu integratsiya kerak. Maktabda o'qitiladigan fan bilan, masalan, boshlang'ich sinfga taalluqli fanlar bilan universitet boshlang'ich ta'lim fakultetidagi kafedrasidagi professor o'qituvchilar hamjihat ishlashi kerak. Farmon loyihasida band ketganki, pedagogning maqomi to'g'risidagi qonunni 1 yanvar 2021 yilgacha ishlab chiqish. Demak, ustozlarga ehtirom bu. Ularning maqomini tan olish, e'tirof etish. Biz pedagoglarni, o'qituvchilarni jamiyatda yanada nufuzimiz, obro'yimiz oshadi bu farmon bilan. Lekin bir narsa bor, bizning yelkamizda katta mas'uliyat, huquqlarimiz bilan birgalikda albatta burch va majburiyatlarimiz borligini ham anglab yetdik. Biz mana shu farmonni loyihasini mazmun mohiyatini olganimizda Andijon viloyatida barcha o'qituvchilar, pedagog xodimlar oldimizga bitta maqsadni qo'yib oldik. Sifatli ta'lim berish va mana shu sifatli ta'lim berish orqali yuqori natijalarga erishish va albatta har bir o'quvchining taqdiriga befarq bo'lmasdik. Tuman xalq ta'limi bo'limi mudirligiga 4 oygina bo'ldi qo'yilganimga yuragimda xavotir bor edi, qo'rquv bor edi. Endi qanday qilaman bu ta'limni tizimini, muammolarni qanday qilib yecha olaman? Menga kim yordam berarkin degan bir xavotir o'y bor edi. Mana shu farmon loyihasi orqali meni mana shu xavotirdan ozod qildi. Kabinetimni shunday ko'chirib, har kuni tuman hokimimiz bilan birgalikda ta'lim tizimidagi yechilmayotgan muammolar, og'ir nuqtalar, mana kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik, bu masalalarni hammasini atroflicha o'rganib bemalol yecha olyapman. Har bir sinf rahbariga berayotgan imkoniyatlardan juda ham faxrlandim. Chunki har bir sinf rahbari maktabda har bir o'quvchining ikkinchi otasi va ikkinchi onasidir. Shuning uchun ham har bir sinf rahbari farzandiga birinchi navbatda mehr bera olish kerak, ularni qo'llab-quvvatlash kerak, ularning psixologiyasini bilish kerak. Shundagina ana shu o'quvchi hayotidagi eng asosiy ta'lim beruvchi kuchga aylanadi. Agar sinf rahbarining birorta qo'ygan xatosi ana shu o'quvchi hayotidagi yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Shunday ekan, har bir sinf rahbari ana shu o'quvchi uchun mas'uliyatdan javob berish kerak. Prezidentimizning pedagog xodimlar shu bilan bir qatorda sinf rahbariga berilayotgan imkoniyatlar, ularni qo'llab-quvvatlayotgani va jamiyatda nufuzini ko'tarayotgani bizni juda ham xursand qildi. Mana ma'lum bir yillar davomida sinf rahbarlik faoliyatimda oylik maoshlari past edi va mana shu yangi farmon loyihasi sinf rahbarlarining oylik maoshlari 1 yanvardan ko'tarilishi, bu demak bizga yana 2 barobar mas'uliyat yukladi. Parlament vakillari, shuningdek, joylardagi mahalliy kengash deputatlaridan ta'lim tizimidagi o'zgarishlarni xalqimizga yetkazib, daxldorlik hissini oshirish, farmon qabul qilingach, ijrosini nazoratga olish, o'z tajribalari bilan amaliy yordam berish so'raldi. Yig'ilishda hokimlar, oliy ta'lim muassasalari rektorlari, maktab direktorlari, pedagoglar ta'lim tarbiya sifatini oshirishga oid fikr-mulohazalarini bildirdilar.